Assalomu alaykum. Bizni ijtimoiy tarmoqda kuzatib borayotgan qadrdon aka ukalar. Spichkani yoqib olib, ya'ni shom bo'lib qoldi. Qorong'i bo'lishiga qaramasdan Toshkentga akalarimizga chiroyli yuklar chiqarib beryapmiz. Akamiz oldin ham, ya'ni apalopka, betonomeshalka, karita bu narsalar olishgan. Juda ham ko'p. Bu ikkinchi, uchinchisi. O'shanga akamiz o'zlari kelishgan birgalikda yangi yo'ldan, Toshkent yangi yo'ldan kelib, ya'ni ikkita rolli meshalka zakaz qildi. Karita 3 ta, arava muroviy balonligidan 3 ta, xo'p, ikkita 2 balonligidan va mana bu yangi chiqqan hozirgi kunda trendda bo'lib turgan, ya'ni universalniy 50 lik apalopkamizdan va ustida 30 lik sesma apalopka. Bu ham yangi listlardan qilingan ekan. Mana bu haqiqiy universalniy Lego deb qo'yadi hozirgi kunda 50 lik apalopka. Narxi 9 million so'm beryapmiz. 3 lik minusovka listdan, bu 2 lik minusovka listdan 3 million 800 ming beryapmiz. Yangi sesma apalopkamizni aravalarimiz 750 mingdan 2 balonligi akalar. Chatki. Mana bu 550 mingdan muroviy balonligi. Buni 450 ming, 470 ming so'mliklari ham bor. Mashina balon, skuter balon. Bu alohida ta'kidlab o'tish kerak, zo'ridan muroviy balonligidan. Karitalarimiz 600 ming so'mdan akamizga o'qlari, gayka, siyomlik kulishlarigacha cho'tkilab berildi. Aka Alloh baraka bersin, yaxshilikka ishlating deymiz. Albatta biz ishlarimizga ham Alloh taolo baraka bersin. Bizda ishlar qizg'in, apalopkalarimiz bor akalar. Mana sesma apalopkalarimiz, jo'la oddiy apalopkalarimiz hammasidan bor. Shopirlarimiz Oybek akam постоянно Toshkentga qatnab chiroyli tarzda yuklarni olib borib berishyapti mana. Zina apalopkalari, mana bitga apalopkalarni terib qo'yganmiz akalar. Aravalar, hamma narsa bor. Murojaat qilishlaringiz mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Kaminterin qishlog'i, Kamina Abdurahmonov Shamsiddin pastdagi raqamlarda. Salomat bo'linglar, yaxshilikda ko'rishaylik. Inshaalloh hammamiz ishimizga Alloh baraka bersin. Assalomu alaykum.